ketdi. Bir yilda bir marta masjidga kelasizlar. Iloji boricha uydan chiqayotganingizda tahorat olib, shaytonlaringizni uyga tashlab kelinglar. Shu bir yilda bir marta masjidga kelgan paytingizda. Ozgina kayfiyatim uchirishdi. Kayfiyatim uchirishgani sabab hattoki yosh bolalarni ayashgani yo'q. Yosh bolalarni chetda ko'proq ahamiyat berdim. Invalid odamlar ham to'liq duo o'qilib bo'lmadi. Hamma o'sha yugurib chiqib ketishga tushishyapti. Militsiya xodimlari turibdi. Hammasi yo'lni bekitishib turishdi. To'g'ri, odamlar yo'l yuziga chiqib ketyapti. Allohu akbar. Allohu akbar. Allohu akbar. Assalomu alaykum YouTube kanalimiz obunachilari, hurmatli obunachilar. Sizlarni kirib kelgan hayit bayramingizlar bilan hammalarni tabriklayman. Shu hayit bayramingizlar muborak bo'lsin. Tabriklaringiz bo'lsa kommentariyada yozib qoldiringlar. Bugun hayit namozlariga borib, ertalabdan gap ochiq soat kechqurun 3 dan hayit namozlariga borib, juda yaxshi kayfiyat bilan, juda zo'r kayfiyatlar bilan hayit namozlariga bordim. Hayit namozlarida juda ham illiq taassurotlarim bo'ldi. Boshida hammasi yaxshi bo'ldi, hammasi chiroyli bo'ldi. Lekin chiqib ketayotganimda ozgina kayfiyatim uchirishdi. Kayfiyatim uchirishganining sabab o'zi bir yilda bir marta namozga kelishadi. Bir yilda bir marta namozga kelishadi. Namozga kelgandan keyin ham namoz o'qildi. Namoz o'qilgandan keyin to'liq duo o'qilib bo'lmadi. Hamma o'sha yugurib chiqib ketishga tushyapti. Bu namoz o'qilgandan keyin duo o'qiladi. Duo o'qilgandan keyin chiqib ketish kerak. Bilmayman, odamlar olomon nimadan quruq qolishyapti, lekin hamma yugurib chiqib ketishdi. U yugurib chiqib ketgandan keyin, shuncha ancha-muncha vaqt o'tgandan keyin uje duo o'qildi, hamma narsa yaxshi bo'ldi. Ancha vaqt o'tgandan keyin men masjiddan chiqdim. Masjiddan chiqayotgan paytimda ham talpa, odamlar bir-birini turtgan, surtgan. Bir chiroyli keldi. Hammasi birinchi boshida kelishgan paytida chiroyli bir-biriga yonidan joy berib, hammasi yaxshi bo'ldi-da, oxirida mana shunaqa parod qilishib, hammasi bir-birini turtib, unaqa qilib mana shunaqa qilib chiqib ketishdi. Hattoki yosh bolalarni ayashgani yo'q. Yosh bolalarni chetda ko'proq ahamiyat berdim. Invalid odamlar ham turdi. O'sha invalid odamlarni ham turtib chiqib ketishdi. Bu narsa haqida juda ham jahlim chiqdi. Bularni ko'rib o'tgandan keyin kamerani yoqqim kelmadi, to'g'risi. Kamerani olib olgandim, kamerani yoqqim kelmadi. Shu narsani snimatik qilgim kelmadi, imini yomon tomondan. Keyin hammasidan ham oshib tushgani sal pastroqda svetofor bor edi. O'sha svetofordan yo'ldan o'tish uchun svetoforgacha tushib bordim. Svetoforga tushib borgan paytimda bu narsa umuman taassurotlarim bir pul bo'ldi, to'g'risi. Yaxshi kayfiyatlarim buzilib, hamma joy rasvos chiqib ketdi. Сейчас не останавливают, они просто стоят. Что за люди? Спокойно.
Svetoforda bo'lgan voqea. Militsiya xodimlari turibdi. Hammasi yo'lni bekitib turishibdi, to'g'ri odamlar yo'l yuziga chiqib ketyapti. Otlarda turishibdi militsiya xodimlari. Ularni ham daje otlarda turganligiga qaramasdan ularni ham daje buzib odamlar o'tib ketishyotki, to'g'ri qonun qoidani buzishib, svetofor qizilligiga qaramasdan yugurib o'tib ketishyotdi. Shuncha yaxshi shunaqa ro'zalarni o'tkazdik. Shunaqa chiroyli kunlardan o'tib kelib, oxirida, oxirgi kunda mana shunaqa parvot qilganimiz umuman bizga yarashmadi. Nima uchun biz har doim aytib kelamiz, biz musulmonmiz, biz chistoplotnimiz, biz har tomonlama ularga o'rnak bo'lish o'rniga biz oxirida parvot qilib qo'yamiz, oxirida buni ish qildik. Nima sababdan? Bunaqa qilishni bora to'xtatishimiz kerak emasmi? Umuman noto'g'ri emasmi bu qilgan ishimiz? Bir yilda bir marta namozga kelishadi o'zi. Shunda ham hattoki qamoqdan chiqqanda qochib chiqib ketishyapti. Masjiddan shunaqa qochib chiqib ketishyapti. To'g'ri tushunaman, dunyoni pulini ishlay olmaysizlar baribir. O'zingizlar tafsilotlaringizni kommentariyada yozib qoldirasizlar. Nimaki fikringlar bo'lsa, hammasini yozib qoldiringlar. Men shu hamma kommentariyalarni o'qiyman. Shu qatorda yana bitta gap aytib o'tmoqchiman. Videolarim sal endi bundan buyog'iga men sizlarga so'z beraman. Haftasiga 3ta 4ta video chiqaraman. Iloji boricha ko'proq video chiqarishga harakat qilaman. Tezroq, ko'proq va sizlar uchun foydali bo'lgan videolarni chiqarishga harakat qilaman. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Bir muhim mavzu. Masalan, yilda boshida 10 ming mablag'i bor edi, yilda oxiriga borib 12 ming bo'ldi. Endi ayrim odamlar ana shu men foyda qilgan 2 mingdan zakot chiqaraman deydi. Unaqa emas. Unaqa emas. Ana shu 12 mingdan chiqarasan. Yana qancha chiqarasan deng uni? 2.5%. 40 dan biri. Yana kimga berasan deng uni? O'zingni yaqinlaringga. Opasiga, singlisiga nochor bo'lsa, akasiga, ukasiga agar qozoni boshqa bo'lsa, zakot bermagan bo'lsa. O'zingnikilarga berasan va Alloh taolo mana shu qilgan ishing uchun molingdagi yolg'on yashiq, yolg'on qasamlarni yuvib tashlaydi, xato kamchiliklarni. Yana Alloh taolo undirib o'stiradi molingni. Ha? Zakot bermagan odamlar bo'lsa bir berib ko'ringlar-da hisoblab. Keyingi yilgi tijoratingizni ko'rasizlar. Bu zakot berganlar o'zlari yaxshi biladi Alloh bilan qanaqa tijorat qilishni kerakligini. Alloh bilan muomala qilishda, tijorat qilishda boshlagandan keyin tijorati qanday o'sganligini ko'rgan ular. Endi o'zlari istab topib bera oladi zakotni. Ey mu'minlar, namozni to'kis ado etinglar, zakotni ato etinglar va payg'ambarga bo'yinsuninglar, shoyat rahmatga erishasizlar. Ular topgan mol-mulklarida so'roguvchi va moli davlatdan mahrum kishilar uchun ma'lum haq, ya'ni zakot bo'lgan zotlardir. Allohning bandalari ularga Alloh bergan molni ustida miskinlarni va zakot oladiganlarni, zakot oladiganlarni haqqi borligini esdan chiqarmaydi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam hadis sharifida shunday marhamat qiladilar. Kimga Alloh taolo mol bergan bo'lsa, ana shu odam zakot chiqarmasa, mana shu bermagan zakoti qiyomat kunida ko'zini ustida ikkita qora dog'i bor, zaharanohati qattiq bo'lgan bir ilon bo'lib keladi-da, uni azoblab, men seni xazinangman, men seni molingman deydi. Kim beradi bu pulni? Alloh beradimi? Shu bergan Parvardigorning buyrug'ini bajaraylik, zakot beraylik. Keyingi nuqtamiz sadaqa. Bu ham bir muhim masala. Bu zakotdan tashqari amal. Sadaqa deganda faqat tilanib kelgan odamni tushunmaylik savdogarlar. Unaqalar ko'p keladi, 10 tasi keladi bir kunda. Biz sadaqada nimani aytyapmiz? Siz bir kiyimni sotayotgandingiz, bir holi nochorroq erkakmidi, ayolmidi keldida, qancha mana bu dedi. Siz 100 so'm dedingiz. Hali odam men 80 so'mnikim debman dedi-da, ko'rib turibsiz holi chatoq. Yana u so'rayotgan moli eng zo'r mol emas.
Siz sotayotgan molda eng yengili, demak shunga ham yetmayapti-da pul. U tilanib kelmadi, nochor. Mana shu odamga qancha pulingiz bor? Ha, siz bering, olayman. Tavakkal qiling Allohga. Alloh menga boshqa yordam bersin. Devor ursin bir ahmatda. Hamaga emas, qaytarib o'taman, har kuni emas. Hamaga emas. Shu o'zingiz bilasiz, shu odam nochor, zo'rg'a tirishchilik, zo'rg'a shu pulni oshirib ketdi, yeta olmayapti shu narsaga. E birodar, mana shu odamga sadaqa qilib qo'ying-da. Alloh taolo bu yerdan qanaqa qilib berganini ko'rasiz. Qishdi kuni oyoq kiyim olaman deb ketdi bolasiga, puli yetmayapti, nima qilsin? Qayga borsin? Sizga Alloh taolo unga bermagan molni berdi. Unga berilmagan imkoniyat, kenchilik sizga berildi. Ha, un so'rab keldi. Yetmayapti ozgina puli. Oling deb turib berib yuboring-da shu bir yarim narxiga. Ko'rasiz Alloh qana qilib zo'ningizga mana shu narsani o'rnini Alloh taolo to'ldirib qo'yganini. Chunki Alloh taolo hadis qudusida aytganda, meni degan Alloh, ya'ni meni roziligimi, oranglardagi zaif odamlarni oldidan qidiringlar degan. Boyagilar hunarmandlar, hali tilanib kelayotgan, mehnat kasb qilganlar ular, u boshqa masala. Lekin haqiqatan holi nochor odam kelgan paytda uni xafa qilib qaytarmaylik-da imkoniyatimiz bo'lgandan keyin. Birodarlar, biz uchun ishlasamiz 50 so'm, 100 so'mda kimlar uchun katta narsa u. Meni dedi Alloh taolo, oranglardagi zaif kishilarni oldidan istaylar roziligini. Dunyodagi eng katta, eng katta yaxshi ish qaysi? Bir musulmonning qalbiga xursandchilik solish. Ola olamikin men, topa olamikin men deb ming hayo bilan ota yoki ona bordi, bolasiga oyoq kiyim istab. Pul yetmasligi aniq bo'lib turibdi. Endi uyga qaytaman deb turganda bo'yiga xursandchilikni kirgizib qo'ydingiz. O'ylamagan narsasini orzon narxiga berib qo'ydingiz. Bilasizmi qanaqa xursandchilik bo'ldi bu? Bolasini oldiga borganda, bolasini quvonganini ko'rib turib, bu odam qancha quvonadi? Bu quvonchni kim boshladi? Bu xursandchilikni kim boshladi? Siz boshladingiz. Alloh aytadi hadis qudusida, "Ya ibn Adam, anfiq unfiq alayk." Infoq qil ey odam bolasi, men ham senga infoq qilaman dedi. Biz qisib bermasdan baxillik qilib, mumsinlik qilib, pishchilik qilib turganimiz bilan-chi, unib o'smaydi. Alloh aytayapti, "Ber" deyapti Allohning yo'lida. "Men ham senga beraman" deyapti. Yo ishonmaymizmi? Har kuni payg'ambarimizdan sahih hadis Rasululloh aytadilar: "Ma min yawmin yusbihul ibadu fihi illa malakani yanzilan." Har tongda odamlar ottiradigan har bir tongda ikkita farishta tushadi osmondan. Ulardan biri aytadi: "Har bir infoq qiluvchini molini to'ldirgin Parvardigor" deydi. Ikkinchisi aytadi: "Har bir mumsikni moliga talofat yetkizgin Parvardigor" deydi. Info qiling-da, savdoingizni bir ihson qiling-da, sadaqa qiling-da. Hada patinkingiz yirtilavermaydi. Hada baloningiz tushavermaydi. Hada mashinangiz buzilavermaydi. Rasxodlaringiz ham ozayib qoladi benzinda. Hada molingizni sichqon yeb tugatavermaydi. Demak, info qilsak, savdoimizda, tijoratimizda sadaqa qilsak, Alloh taolo siz bilan bizga ham sadaqa qiladi. Darsimizning nihoyasi Alloh bilan tijorat qilishlik. Mana biz odamlar bilan qiladigan tijoratni aytdik. Muomalani aytdik. Mana endi Alloh bilan tijorat qilishlik. Dunyoda qiladigan foydani bir o'ylab ko'raylik. Nechi foiz bo'ladi? 2 barobar foyda qilarimiz, 3 barobar foyda qilarimiz mol olib kelib sotib qancha topamiz? Va qoldirib ketamiz. Kimlarga qoldirib ketamiz? Alloh bilan qilgan tijorat qanday bo'ladi? Alloh aytadi: "Astaydu billah, inna Alloh ashtaro minal mu'minina anfusahum va amvalahum bi anna lahumul janna." Albatta Alloh mu'minlarning jonlarini va mollarini ulardan jannat barobariga sotib oldi. Molini, jonini Alloh yo'lida sarf qilganlarni mukofoti jannat. Kim agar shunday qilgan bo'lsa, astaydu billah, فَاسْتَبْشِرُوا بِبَيْئِكُمُ الَّذ۪ي بَعْيَةٌ بِهِ ذَٰلَكَ هُوَ الْفَوْزُ الْعَظِيمُ. Bas ey mu'minlar, qilgan bu savdolaringizdan shod bo'lingiz. Mana shu haqiqiy büyük baxtdir. Allohga bersek, Alloh bizga 10 dan 700 ko'paytirib beradi. Madina-i Munavvarada bir qiyinchilik, bir vaqt bo'ldi, ocharchilik bo'ldi.
Şimdi Usmon ibn Affon roziyallohu anhu'nun ticaret kervanı kirip geldi Medine'ye. Azı avukat malları var içinde. Savdogarlar şaşıp gelişti. Bizge satayım. Ben satayım. Kança veresiler? İki barabar fayda veremiz de işte. Usmon roziyallohu anhu razı olmadı. Üç barabar fayda veremiz de işte. Razı olmadı. Tör barabar fayda veremiz de işte. Razı olmadı. Bundan aşıkça veralesiler mi dedi? Yok bir amirimiz dedi. Men bundan artık bir adıgan cahı bilen sadalaşık koydum dedi. Medineliler, sadagerler, ha bizden başka sadager yok mu Medine'de? Kim eken artık bir adıgan dedi. Birege 11 aleyhisler mi dedi? Yok dedi. 700 aleyhisler mi dedi? Yok dedi. Güvahbaliler, bu mallar, bu azukalar Medine ahliye sadaka dedi. Çünkü Allah Ta'ala'ya verilgen sadakat, Allah Ta'ala'ya verilgen infak, ondan 700 yerçe ziyade kılıp verirler. Kan endi Usmon roziyallohu anhu hozir. Kan o'sha kambag'allar, kan o'sha mol. Birodarlar o'tkizib qoldi o'z bilan olib ketdi. Olib qolganlardiki qolib ketdi. Lekin qiyomatda ikkalasiga ham javob bo'ladi. Shuning uchun savdogar birodarlar, biz musulmon ekanligimizni esdan chiqarmaylik. Har birta qilayotgan ishimiz, bosayotgan qadamimiz, aytayotgan so'zimiz shariat doirasidan chiqmasin. Sizlarni qo'linglarga Alloh taolo boshqalarga bermagan mol-u dunyoni, davlatni berdi. Endi mana shu narsani Alloh taolo hisob-kitobini qiladi. Qo'limizda turgan, vaqtincha turilgan, vaqtincha berilgan mana shu dunyoni oxiratimizga sarflab qolishlikka Alloh taolo muvaffaq qilgan bo'lsin. Aqulu qawli hada va astagfirullah li va lakum. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.